Bugün hammaga birinchi o'rinda muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga rahmat, Otabek Umarovga, akalarimiz Oybek akalarga rahmat, ota-onam. Xabaringiz bor, bugun Nursulton Ro'ziboyev UFC'dagi debyut jangida g'alaba qozondi. 2-yil o'tkazilgan UFC Vegas 76 turnirida Nursulton Ro'ziboyevning nokauti eng yaxshi nokaut deb topildi va Nursulton Ro'ziboyev nokauti uchun $50,000 qo'shimcha pul mukofotini ham qo'lga kiritdi. Jang so'ngida ham yurtimiz Nursulton Ro'ziboyev davlat rahbari va bir qancha MMA sporti rahbarlarini qo'llab-quvvatlaganlarga rahmat aytdi. Shuningdek, sportchi Nursulton Ro'ziboyev ota-onasiga ham minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lganda kuchli hayajon qurshab oldi. Yana bir bor ham yurtimiz Nursulton Ro'ziboyevga tabriklab qolamiz. 10 yil Amerika kutaman. Shu yilga chiqib, har hafta, har oy bo'y o'tkazganman. O'zi ertaroq kelishim kerak edi. Alhamdulillah shu kunga ham rahmat, shu kun nasib qilgan ekan. Rahmat. Filadelfiyada akalarimiz Azamat akamga, Azam akamga, yaqinlarga hammasiga rahmat aytaman. Aziz yurtdoshlar, sizlarga sifatli va arzonlanmagan darvozalarni taklif qilamiz. Siz xohlagan dizaynda yasab beriladi. O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin.